Assalamu alaikum rahmatullahi ve barakatuh. Aziz tamoshabinlar, qandaysizlar, yaxshimisizlar? Qatta bo'lsa, ammo bo'yinglar, sog' bo'yinglar. Videomizni boshlamasdan avval birinchi sizlarga tabriklayman. Eidlar muborak bo'lsin. Har joyga bo'lsalang, omon bo'yinglar, sog' bo'yinglar. Bugungi videomiz oddiy video. İnşallah bu video sizlarga yoqadi. Har defa aytganimizdek, bu videoni boshlamasdan avval like berasizlar, kanalimizga intizom bo'lib olasizlar. U keyin chiroy-chiroy gaplaringda kommentatorlarga yozib qo'yasizlar. Videomizni boshladik. Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd, Allahu Ekber kebira, velhamdülillahi kethira. Ben elhamdülillah hazır. Hayit takbiratlar ham boshlandi. Maşallah, rasa odamlar ham ko'payibdi. Ko'p odamlar kelibdi. Masjid oldiga bir bog' bor. Bog'da oldiga bog' taqriban to'libdi maşallah, tabarakalloh. Maşallah, har odamlar kelgan, to'lib ketgan maşallah. Mana alhamdulillah, aziz do'stlar, aziz tomoshabinlar. Namoz hayitimizni ham o'qib oldik. Shu Madina Munavvaradan sizlarga hayitlar muborak bo'lsin deyman. Alloh qatta bo'lsin, omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Endi hayit namozimizni o'qib oldik. Taqriban soat 8:30 bo'lib qoldi yo 8 baja bo'lib qoldi taqriban. Maqsad rasa zahma ekan. Ko'p videolar olgandim, kabirib ichkanlarga video olmabdi, ya'ni botta ekibdi video olishi. Au olmabdi video olishdi, bilmadim nima bo'ldi. Bunda maqsad videoni ola olmadim. Yangi hayit namozimizni o'qib oldik. Endi hayit namozidan keyin nima qilinadi? Bu hayit qurbonlik hayit. Eid al-Adha deyiladi. Adha degani, ya'ni suyish degani. Nima tushundilar? Ketdik qo'y bozorga. Qo'yimizni olib suyamiz, suyganimizdan keyin ko'rishamiz. Şu koyumuzu aldık. Alhamdulillah. Ahıra maynalıp. Şetten aldık. Alhamdulillah. Maşinaga mindirgizdik. Endi bunu su işge abaramız. 20 riyalga abarakken bunu her bittesine 20 riyalga abarıp su işge abarıp berakken. Yani bette bu etten koy pazardan arasız ki maşinaga mindirgizip su işge abarıp berakken 20 riyalga. Men aziz do'stlar, qo'yimizni ham suyib bo'ldik. Ko'p videolar qilgandim, rosa charchagandim. Videolar olgandim, lekin bilmadim bu issiqlikka video nima tahammul qila olmayapti, video qila olmayapti. Juda sovitib, keyin video qilyapman. Maqsad inshaalloh bugun inshaalloh video olganlarim bilmadim endi maqsad yangi qo'yimizni suydirib maslahatdan suydirib uyda oldiga keldik. Ko'p videolar olgandim, videolar kelmayapti. Kelganlarni qo'yaman maqsad, kelmaganlarni uzrman tarafimdan. Maqsad birinchi bu Saudiya Arabistoni qo'y bozordan keyin qo'yda suyi bo'lgandan keyin kelib jigarni pishiramiz biz. Ya'ni Saudiya Arabistonda arablarda omaddan o'zi kibdan pishirishadi, ya'ni kibda deyiladi albatta, jigarni kibda deyishadi. Shu kibdani, ya'ni shu jigarni pishiramiz. U ham nima?
Yemeniler tariqalarga. Yemeniler de tariqasga pişiramiz. Yüyler sizlerge şu tariqanı urgatay. Kettik. Kuyda suyu bu kalemizden kigen birinci yani nima bu? Kirdi. Birinci ciger pişirladı. Ha. Sual bitti. Ciger qanday pişirladı? Sizlerge Saudi Arabistan'da ciger pişirişini kusatay. Kettik. Bu cigerde pişirişte nimaları birinci nima keladi? Piyoz keladi. İkinci pomodor. Pomodor bilan kamgina filfil. Qarampir. Kamgina qarampir. Keyin salsa. Keyin eng muhim narsalari baharat. Biz baharatlar tashaymiz. Mana ular anva baharatlar. Ha. O'tni yondirganimizdan keyin ikkinchi ik yo'q. Keyin piyozni tashlaymiz. Ikkinchi piyozni tashlaymiz. Piyozni qovuramiz. Ha, endi bu bo'ldi. Bundan keyin qalampir bilan pomidor tashlaymiz. Qo'lim qo'yib ketdi maqsad. Ha, buni ham tashlaganimizdan keyin de ovozlar chiqadi. Mazza-mazza hidlar ham chiqadi. Yaxshilab aynatiramiz, butunlar ham chiqadi. Hammasini Google'dan o'rganganman, bo'ladi. Buni 5 daqiqa bunday aynatirib, yaxshilab qovuraysiz. Qovurganingizdan keyin buni nima qilasiz? Nima qilish kerak? Bir ko'rib kerak, hozirda. Ha, buni keyin chiqar ekansiz. Bu qovurganimizni endi olib, buni o'tni o'chirib, oga chiqaramiz. Bu bo'shatganimizdan keyin quruq-quruq nima bu? Kibda. Saudiya Arabistan kibda deyiladi. Jigarni pishiramiz. Shuni quruq pishiramiz, ya'ni hech narsa tashamasdan. O'tni xafif qilib, o'tni past qilib pishiramiz. Bu pishirishda ketdi arasoz deyishadi. Ya'ni shunday bi su bi ay shay pishira olmaysiz. Kamgina dey nima qilib yarim pishirib, buni ham keyin chiqaramiz. Pishganday bo'lsin. Pishganday bo'lgandan keyin buni chiqaramiz. Buni chiqarganimizdan keyin pomidor piyoz bilan pishganimizni qaytib tashlaymiz. Pomidorni tashaganimizdan keyin biz baharatlarimizni tashlaymiz. Bu zarchupa. Keyin batta bu baharat, baharat mushakkar monoti, bundan ham bir qoshiq tashlaymiz. Undan keyin bir qoshiq zira tashlaymiz. Keyin agar pishirgan jigarimizni tashlaymiz. Buni keyin yaxshilab qovuramiz. Esimdan chiqibdi, mondan kamgina tashlaymiz. Bo'ladi. U keyin eng muhim narsani esimizdan chiqibdi. Tuz. Tuzdan ham kamgina tashlaymiz. Keyin yaxshilab qovuramiz. Pishib bo'lgandan keyin ko'rishamiz. Mana alhamdulillah pishirdik. Endi yeyishdi vaqt. Maşinda aziz dostlar, video sizlarga yoqgan bo'lsa like berasizlar, kanalimizga intizom bo'lasizlar. U keyin hayotga nima qilgan bo'lsalar, nima qilmagan bo'lsalar, kommentatga yozib qo'yasizlar. Ko'p uzr, shu kunlar o'zi videolar qilmayapman, ko'p videolar qilmayapman, ya'ni tarixiy videolar qilmayapman. Inshaalloh eng yaqin vaqtga videolar tushiraman, chunki shu kunlar ko'p ishlarim ko'paygan, ishlarim jecha kamaysin, inshaalloh eng yaqin vaqtga ko'p zo'r tarixiy videolar, keyin ko'p zo'r videolar tushiramiz inshaalloh. Assalomu alaykum.